Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, 4-chi mini rozgirishimizga start berdik. Bemalol 500 rubl evaziga o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Ekrandagi nomlarga Sberbank WhatsApp priyazma qilingan bilet narximiz 500 rubldan iborat. Общий билетimiz 399 dona, главный призimiz 1000 dollar, undan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, 60 dona pul konvertlar bor. Gozini bossing 500 rubl evaziga o'z omadingizni sinab ko'ring, mumkin 1000 dollar sohib olib qolishingiz mumkin. Faqat paddashkada bo'ling. Agar normalni paddashka zo'r bo'lsa, ertaga o'yinimizni o'tkazamiz. Shoshiling 500 rubl evaziga o'z omadingizni sinab ko'ring, 1000 dollar sohib oling. 300 ga yaqin biletimiz qolgan. Shoshiling, o'yinga hali ham qatnashing. Chance bor. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodaro. Chorin bozimona start do'de naq biletmon 500 rubl, obsh biletmon 390 nuqta iborat as. 300 dona biletmondagi gashazer kunen 60 dona priz dorad. Glavni prizimon 1000 dollar, bat 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, 60 dona kanday to'y pulimondagi harakat kunen badilipur ekranbaz beronasa priyaznikadagi 500 rubl ro'yikada bozba ishtirok kunen. Agar normalni paddashga chotki kuneton, faqat finala megzonanem harakat kunen, holiyam bozba ishtirok kunen.